Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati brigadasida shaxsiy tarkib ishtirokida o'tkazilgan yo'riqnomadan so'ng xavfsiz poytaxt tungi profilaktik tadbirlarga kirishildi. Giyohvandlik moddalarining oz yoki ko'pi bo'lmaydi. Og'irning 1 grammi ham inson uchun xavfli. Tungi reyd davomida yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatilgan avtomobil egasi va yo'lovchisi organ xodimlaridan shubha uyg'otadi. Mirzo Ulug'bek tumani Shahrisabz ko'chasida xizmat olib borayotgan paytimda yo'l patrul xizmati bilan hamkorlikda oq rangli VAZ 2107 rusumli avtomashinasi to'xtatilgandan so'ng yo'lovchi bizda shubha uyg'otganligi sababli uni xolislar ishtirokida tekshirilganda cho'nchagidan o'tkir hidli yashil rangli modda aniqlandi va ushbu holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, tuman ichki ishlar bo'limiga qonuniy qaror qabul qilish uchun yuborildi. Maqsadda buni oldingizmi? O'sha pul maqsad yo'q edi u narsadan. Maqsad bo'lmaydi u. Shu yomon narsa. Hamkorlikda o'tkazilayotgan maxsus tadbir davomida huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi inspektori mazkur holat yuzasidan bayonnoma rasmiylashtirdi. Avtomobil esa vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Reyd davomida shuningdek haydovchi va yo'lovchi qiz o'rtasida yuz bergan mojaro yuzasidan xabar kelib tushdi. Voqea joyiga borib tafsilotlar o'rganildi. Ma'lum bo'lishicha Spark haydovchisi kira qilish maqsadida yo'lda uchragan fuqaroni mashinasiga o'tkazadi. Manziliga yetay deganda orqa o'rindiqda o'tirgan yo'lovchi qiz avtomobil egasining bo'yniga pichoq tiraydi. Shahadra tomonidan shu Durban Narodov tomoniga qarab o'zim mashinam Spark mashinamda yurib kelayotganimda yo'l chetida ostanovkada qiz qo'lini ko'tarib taksi to'xtatib turgan ekan. Oldiga borib to'xtadim. Mashinamni o'ng tomonidagi oynasini tushirib, qayerga borishini so'radim. Keyin bir ostanovka, mana shu metrogacha dedi. Keyin men yana qaytadan so'radim. Metro oldimiz ikkita. Durjban Narodovmi, Milliy bog'mi so'radim. Yo'q, mana birinchisi dedi. Qachon chiqing dedim. Narxni olsin ham ana qilmadik. Gaplashmadim. Keyin 350 metrdan keyin chorraha yaqinlashdi. Chorraha yaqinlashganimda 84-chi avtobus bor ekan, shu avtobus bilan orqama ketan yurib keldik. Chorrahadan o'tdik, svetofordan o'tdik. Avtobus o'ng tomonga poворотni yana yoqdi. Men ham avtobusning harakatiga qarab o'ng tomonga poворотimni yoqib, ostanovkaning yoniga sekinlashib, shu orqamdagi anaqani qizni tushiraman degan niyatda sekinlashmoqchi edim. Bo'ynimga birdaniga pichoq tortib qoldi. Birinchisida bo'ynim achishganday bo'ldi, unaqa tushunmay qoldim. Boshqaruvni yo'qotgandan keyin avtobusga borib urildim. Tashqariga chiqib turgan odamlardan yordam so'rab baqirib ana qildim, mashinadan tushib kelib yana pichoq tirashda davom etdi. Keyin bir 10 sekundcha o'zimga kelib oldimda, qarasam hech kim yordam bermayapti odamlar. Shatta qo'lini ushlab qayirib, keyin oxir odamlardan so'radim. 102 ga telefon qilib beringlar. Pichoqlab bo'ynimdan pichoq tortib yubordi meni qizilsam. Odamlar tiktasi noto'g'ri tushundi. Ayollar nimaga azor beryapsan qildi. Keyin bo'ynimni ko'rsatib, mana bo'ynimda pichoq tortib yubordi, qon oqyapti. Iltimos yordam beringlar deganidan keyin odamlar ham boshqacha anaqa bilan keyin hamma harakat qilib, hali qizni o'rab olishdi. Telefon 102 ga telefon bo'ldi keyin. Bo'yniga rostga olib, bo'yniga o'sha pichoqni rostda ushlaganmanmi, chapda ushlaganmanmi bilmayman o'zim. Men uni prosta qo'rqitmoqchi edim. Bunday harakat qilgan paytda menimcha tegib ketgandir, lekin unga qattiq qilganmanmi bunoqa yoki yolg'ondan qilganmanmi bilmayman to'g'risi. Qizning iddaosiga ko'ra, haydovchi unga nisbatan tegajonlik qilmoqchi bo'lgan. Bordi-yu shunday bo'lganida, mashina to'xtashi bilanoq qiz tajovuzkordan qochib qutulishga harakat qilmasmidi? Bu yerda aksincha haydovchi avtomobildan tusha solib atrofdagilardan 102 raqamiga qo'ng'iroq qilishlarini iltimos qiladi va yordam so'ray boshlaydi. Kim tushdi mashina birinchi? Birinchi bo'lib u tushdi. Keyin esa men risk tushdimda yo'qol dedim unga. Bir nima qilib qo'ymasin deb qo'rqdimda unga yana shunaqa qildim. Pichoq qilib ketsa-chi bo'ladi, bo'ladi, negina? Yo'q, unaqa qilmasdim. U ana u ustalar ishlatadigan pichoqni. Masalaga o'rganish va surishtiruv ishlaridan so'ng oydinlik kiritiladi. Poytaxtimiz hududlarida tungi reyd tadbirlari davom etmoqda. Unda qayd etilgan barcha qoidabuzarliklar bo'yicha bayonnomalar rasmiylashtirilib, tegishli choralar ko'rilmoqda.